Oyi. Yaram ko'nglim qani to'lsaydi, go'dak qalbim diydor qo'msaydi, sochlari oq xasta bo'lsa ham orangizda onam bo'lsaydi. Yarim ko'nglim qani to'lsaydi, go'dak qalbim diydor qo'msaydi, sochlari oq xasta bo'lsa ham orangizda onam bo'lsaydi. Oyi. Men keldim. Eshityapsizmi, oyi? Men yana keldim. Qarang, oyi. Tag'in ko'klam kirdi. Esingizdami? Har yili bahor kirishi bilan sizni dalaga olib chiqardim. Siz charaqlagan oftobni, tiniq osmonni, ko'm-ko'k maysalarni ko'rib quvonardingiz. Esingizdami? Nevaralaringiz terib kelgan boychechaklarni ko'zingizga surtib, omonlab, somonlab qilardingiz. Bugun o'zingizni ustingizdan boychechaklar o'sib chiqibdi, oyi. Yo'q, yo'q, oyijon. Yig'layotganim yo'q. Bilaman. Men yig'lasam, siz bezovta bo'lasiz. Ertalabchi, oyi, yomg'ir yog'di. Qattiq yomg'ir yog'di. Keyin oftob chiqib ketdi. Mana o'sha oftob charaqlab yotibdi. Ko'ryapsizmi? Esingizdami, oyi? Bir marta, atigi bir marta shunda ham hazillashib, meni ham kitob qilib yozsangchi, o'g'lim, degandingiz. Men ahmoq sizni nimangizni kitob qilib yozaman, oyi, degandim. Xafa bo'lmang, oyi. Men hazillashgandim. Men hazillashgandim, oyi. Mana o'sha kitob, oyi. Uni men yozganim yo'q. Uni siz yozdingiz. Men uni qog'ozga tushirib, odamlarga tarqatdim xolos. Men uni hamma onalar o'qishini xohlayman. Bilaman, hamma onalar yaxshi, lekin baribir hamma onalar sizga o'xshashini xohlayman, oyi. Xo'p yosh edim, yosh qolib ketdim. Ko'zlarimda yosh olib ketdim. Xo'p yosh edim, yosh qolib ketdim. Ko'zlarimda yosh olib ketdim. Yosh boladay erkalab aytdim. Orangizda onam bo'lsaydi. Yosh boladay erkalab aytdim. Orangizda onam bo'lsaydi.